Yuri Hirov, Moldova. His opponent, blue corner from Uzbekistan, Ulugbek Kosimov. It's final fight. 3 rounds, 2 minutes each. Masulla. Birinchi raund turishing kerak. Saniki, saniki, davay. Ulug' bos so'zi faqat oldiga yur. Hayri! O'zing boshla, o'zing. Voy mallamiz mashin, voy. Yaxshi. Zo'r, zo'r shunaqa ishli. Ya, shoshilma. Aylantir, aylantir. Vallar duxsinni bor. Ravat qizni sirozi. Voy, zo'r, zo'r. Voy mallamiz. Bas, avoz. Aylantir. Chapga aylantir. Ha, yalamuya, yalamuya. Voy mallamiz, zo'r, zo'r. Yaxshi, zo'r, ulug' mashinda ishli. Qo'lingni ko'tar. Voy, yaxshi, sirozat, sirozat. Bizda bitta sakrat, zo'r o'tadi. Voy, yaxshi, voy mallamiz. Voy mallamiz, voy mallamiz. Voy, zo'r, zo'r. Voy, davay, davay. Urush ketma, urush ketma, taq, taq, betna ishga. Ulug' bip. Aylantir. Voy, yaxshi, sirozat. Voy mallamiz. Voy, yaxshi. Voy! Voy! Mushik, mushik. Zo'r, zo'r, ulug' mashinada ishla. Zo'r ulug'. Sakrab tizza zo'r o'tadi ulug'. Mayelini kutolasan. Aylantir, aylantir. Shoshilma, shoshilma. Chaqir, chaqir ishla. Ey mashinada, chaqir. Sakrab tizza. Chaqir keladi, keladi. Chaqmo ishla mana. Voy yaxshi. Voy maladiz, zo'r. Ular sakrab primoy lur. Ular shoshilma, shoshilma. Kim primoy deyapti, men aytaman. Maya, maya. Ha, chaqirasiz, u chaqir bir, chaqir chaqir keladi. Voy ishlaysiz. Voy maladiz, voy yaxshi. O'zi, voy maladiz. Maladiz. Yaxshi, maladiz. Rest 1 minute. Maladiz. Sariki, sariki bos. Flashga ulug'an temp ko'tarish kerak, sal tezroq yana. Yo'q, bo'lmaydi.
Ой, яс! Көтәр теппен, тез рой шлеши! Ой, яс! Ой, бәлі! Ой, яс! Зор, зор! Зор! Узбек, давай! Шашылмы, шашылмы! Ай, чакырып, чакырып! Ай, шимамаш, шимамаш, шимамаш! Айландыр, айландыр! Ай, Туркома чакыр! Ой, яс! Ой, зор! Кир, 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 Узик! Кир, колды кир, колды да кир! Ой, бәлі! Еше деп ши отты, бәлі! Ой, бәлі! Ой, яс! Ulaq, boyunda ushlama, boyunda ushlama. Bakı primolida kirtdişi. Ulaq, boyunda ushlamasdan ishla. Oq burchiga ushlama, ushlama, boynidan ushlama. Distansiyadan tizza, distansiyadan. Bips, bips. Qo'l tashab tepdisi. 1 kilo bips, davay, bas. Davay, chaqir, chaqir, chaqir keladi, chaqir. Tasha oldu yo? Tepi tasha ikkitali davay. Ket yo git, yo git kimsini? Ha, oqa qoldi. Vay yaxshi. Vay malade, zo'r, zo'r, ket. Bayir. Bayir. Vay, zo'r zo'r. Qo'li ko'tar, qo'li ko'tar. Ker, ker o'zi. Ha, yaxshi. Zo'r uluq shoshil ketma, zo'r ishlatsa. Vay malade. Vay yaxshi. Vay. Zo'r, zo'r. Ishlash kerak. Qo'lni ko'tar. Ular davlat. Voy yaxshi zo'r. Voy malade zo'r. Voy malade yaxshi zo'r zo'r. Bo'yinda ushlama bo'yinida. Voy yaxshi mayalada maya maya. Mayala bilan. Vay yaxshi. Zo'r zo'r ulo. Yaxshi, maya, maya. Maya. Ular shoshil ketma, shoshilma, shoshilma. Ular shoshilma. Ular shoshilma. 30-30 ishla. Shoshil ketma. Davay. Mayala bilan. Maya, maya. Maya. Kutva, kutva. Vay yaxshi, maladi. Zo'r, zo'r. Boyunda ushlama boyunda. Ushlama boyunda. Ushlama. Nima? Ular boyunda ushlama. Maya, kallasiga maya. Maya, maya. Yugurganda maya. Voy, maladiz. Voy, yaxshi. Zo'r, zo'r. Va kallaga maya deb. Ulug' faqat kutib, faqat ishla, ikkitali, ma'nalashini deb. Ulaq orqa yo jigariga tizzi. Aylantir tizzi. Ha yaxshi. Bo'ldi ushlama. Aylant. Al ushlama bo'yinda distansiyada. Voy yaxshi. Ha kallasi yetdi mana shu. Ha maya. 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 Voy malad. Bo'ldi. Voy malad. Voy. Bor bor ker ker.
Zor. Давай, Улух. Улух, мамаша, мамаша. Улух, кроссовки. Битти дим калас. Улух, мая лавла стричат кур зор отот. Улух, кроссовки. Ой, мамаша, ой. Бартса. Ой. Мамаша. Ой. Мая тсы, мая тсы. Ой. Чикет. Зор, зор. Zor zor Uluk zor. Belediye zor. Çempiyon. Boy yordam. Bizde boyu pastan. Boyu da yetme. Boyağı hem kolu hem yetme. Bu bilişniyi de gördüğüm bilişniyi dermen işte. Napoli. Kripol da ben ama. Çok ladies and gentlemen, after three rounds by judge decision, extra round. Şevesen vermeydi. Onun için. İyice mi lan? Ekstra. Ulan oraya git taşa bunu şaşmasın. Daha ulan. Ulan. Uluq qo'l urishma distansiyada tizzalab mayala bilan. Uluq o'q qo'l kutib chap va tepib tashi. Qo'l urishma, qo'l urishma. Va qo'l urishma. Davay uluq. Uluq qo'l urishma, mayala bilan, mayala bilan. Maya, maya uluq. Voy yaxshi. Voy zo'r. Urushma, otqiz ishini. Davay, ulug'. Otqiz. Ulug'. Ulug'. Distansiya saqlab, distansiya. Kirg'izma. Davay. Davay, ulug'. Bakoy ur, otqiz ur, bakoy ur. Maya. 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 Ishla, ulug'. Ulug', maya. Ulug', distansiya. Ulug'. Kırk iki attı mı belki uğurup? Ulan maya. Ulan distansiyonu şuna. Harekette. Kolge kırkızma kolge. Hey. Ulan şuna. Maya. Ulan şuna. Maya. Hey. Zor. Zor ulan. Bas. Bu
O'zing ishlaysan sen? Ladies and gentlemen, after extra round by judge decision, the result 2-1. The winner is Red Corner Yuri Kirillov, Moldova. Applaud one more time, Yuri Kirillov, Moldova! Alfonso's martial arts. Before we will see fight number 3 on the stage, award ceremony ladies division. Weight category 65 kilograms. Please welcome on the stage Yulia Stavarenko, Yana Grishina. To congratulate